Sifatli va arzon powerbank so'ragan mijozlarimiz uchun Xiaomi brendidan 10 mingtalik powerbanklarimiz bizga yetib keldi. Количество si juda ham ko'p. Ko'rishlar mumkin, металлический qilib ishlangan. Powerbankni o'zi 10 mingtalik bo'ladi. Mana, ko'rishlar mumkin, металлический qilib ishlangan. O'zida ikkita USB-si va bitta Type C porti bor. 10 mingtalik powerbankimizni narxi atiga 117 ming so'm. 10 mingtalik беспроводной powerbankimizni narxi atiga 180 ming so'm. 20 mingtalik 50 vatt поддержка qiladigan powerbankimizni narxi atiga 230 ming so'm. 30 mingtalik powerbankimizni narxi esa atiga 390 ming so'm. Ushbu powerbanklarimiz sizga qiziq bo'lsa, Premli do'koniga tashrif buyuring yoki O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud.